jangga hozirlik ko'kkezar 4 kun deganda Mix sayyorasiga yetib bordi qo'mondon dordin qahramonlarimizni iliq kutib oldi bo'lgan voqealarni eshitib juda g'azablandi u qaroqchi gikslarga qarshi jang qilishga tayyor ekanini bildirib o'zi shu qaroqchilar sabab galaktika xalqlarining tinchi buzildi mayli shu bahonada galaktikamiz bu kallakezarlardan xalos bo'ladi dedi qo'mondon dorden o'zining ellik millionlik askari bir millionta harbiy kemasi va o'ttiz millionta robot dtroidi bilan jang qilishni rejalashtirgan edi ammo miks qo'shinida ko'kkizardek kema yo'qligi sababli dorden koinot muzeyiga faqat ikki oydagina yetib borish mumkinligini aytdi bu muddatni oldindan bilgan ahmad va margol e'tiroz bildirishmadi chunki opma salmirliklar kemasida o'z qarorgohiga qaytib borib qo'shini bilan koinot muzeyiga kelgunicha uch oyga yaqin vaqt kerak bo'ladi bu vaqt ichida miks qo'shini koinot muzeyiga yetib borib jang oldidan yaxshilab tayyorgarlik qilib olishi ham mumkin edi bir oy deganda g'azab otiga mingan opma ham o'z qarorgohiga yetib keldi u koinot muzeyida miks qo'shini bilan jang qilishini hali bilmasdi shu sababli unga raqiblari juda ojizdek ko'rindi lekin baribir bor kuchi bilan jangga kirishga qaror qildi chunki uning raqibi odam bolasi juda ayyor aytish mumkinki opma shu kungacha bunday jiddiy raqibga duch kelmagan edi ikki marta meni dog'da qoldirgani yetar bu safar uni tiz cho'ktirmasam qo'shinim mendan yuz o'girishi aniq deb o'yladi o'pma u o'zining 40 millionlik qaroqchi qo'shini bir millionta kemasi va oltmish millionta vahshiy robot troitlari bilan jangga otlandi koinot muzeyining ham ixcham qo'shini bor bo'lib bu bo qo'shin ixtiyorida besh millionta askar 300 yuz mingta kema va ikki millionta robot troit bor edi 2 oydan so'ng Mix qo'shini koinot muzeyiga yetib keldi qo'mondon dorden va muzey direktori o'zaro ittifoq tuzib jang rejasini kelishib olishdi oradan bir oy o'tib josuslar qaroqchi gikslarning ham yaqinlashib qolganligi haqida xabar berdilar hademay somon yo'li galaktikasida misli ko'rilmagan katta jang boshlanishi tayin edi bunday katta ko'lamdagi jang hali galaktika tarixida bo'lmagandi